assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar maktabgacha ta'limda stem ta'lim texnologiyalari fani yuzasidan bugungi o'rganiladigan mavzuimiz shundan iboratki maktabgacha ta'limda stem ta'lim texnologiyasi va ushbu mavzu yuzasidan rejalarimiz stem ta'lim texnologiyasining mohiyati stem ta'limining kelib chiqish tarixi maktabgacha ta'limda stem faoliyatini tashkil etishning ta'lim tarbiyaviy samaradorlikka ta'siri demak stem texnologiyasi o'zi nima bu texnologiya 5 ta so'zning bosh harflaridan ya'ni 5 ta sohaning bosh harflaridan tashkil topgan birikma hisoblanadi va bu shunday ma'noni anglatadiki tabiiy fanlar texnologiya muhandislik san'at va matematika fanlarini uyg'unlikda o'qitish uslubidir 5 ta sohani yagona ta'lim tizimiga integratsiyalashuvga asoslangan ya'ni integratsion ta'lim tizimi hisoblanadi stem texnologiyasi ta'limdan farqli ravishda bilimlarni alohida emas o'zaro mutanosib holda ya'ni integratsiyalashgan holda olib borishni ta'minlab beradi maktabgacha ta'limda stemni stem faoliyatini tashkil etish demak saens kimyo fizika biologiya fanlarining integratsiyasi

stem ta'limining kelib chiqish tarixiga nazar soladigan bo'lsak stem tarixi bu texnologiya dastlab aqshda ishlab chiqilgan ilk bor bu iborani ya'ni ta'lim jarayonida fan texnologiya muhandislik va matematika kabi sohalarni birlashtirish g'oyasi bir ming to'qqiz yuz yilda amerikalik bakteriolog rita kolvel tomonidan taklif etilgan va ikki minginchi yildan boshlab faol qo'llanila boshlangan keyinchalik bu sohaga art qo'shilib stem to'liq shakllantirilgan stem ta'limining afzallik tomoni nima ta'lim berishni o'quv fanlari bo'yicha emas balki mavzular bo'yicha integratsiyalab olib borish faol kommunikatsiya va jamoada ishlash texnik fanlarga bo'lgan qiziqishlarini rivojlantirish konstruktorlash dizaynerlik qobiliyatining shakllanishi loyihalarga kreativ va innovatsion yondashuv bolalarni texnologik innovatsion hayotga tayyorlash stem stem va art qo'shilgan holda chap va o'ng miya yarim funksiyalarini rivojlantirishga xizmat qiladi chap miya yarim sharlarining funksiyalariga biz til va nutq qobiliyati yozish va o'qish qobiliyati mantiqiy fikrlash qobiliyati ya'ni analitik fikrlash analiz qilish tahlil qilish qobiliyati deduktiv fikrlash mulohaza qilish xulosalar chiqarish qobiliyati induktiv fikrlash qarshi fikrlash tanqidiy fikrlash qobiliyati tanqidi ya'ni umumiy qilib oladigan bo'lsak mantiqiy fikrlash qobiliyati shakllanadi art orqali esa ijodkorlik tasavvur his tuyg'ular ijodkorlik va innovatsiyalarga tayyorlik tashabbus harakatchanlik va moslashuvchanlik o'zaro aloqa bir vaqtning o'zida bir nechta axborotni tahlil qila olish qobiliyati shakllanadi demak stem yondashuvining ta'lim samaradorligiga ta'siri qanday stem yondashuv orqali stem faoliyatini tashkil etish orqali stem ta'limi nafaqat o'qitish usuli balki fikrlash tarzidir stem yondashuvining asosiy farqi shuki bolalar turli xil mavzularni muvaffaqiyatli o'rganishlari uchun ham miyani ham qo'llarini ishlatadilar ham nazariy ham amaliy faoliyatda bo'ladilar bolalar olgan bilimlarni amalda o'zlari bajarsa demakki mavzu to'liq shakllantiriladi stem faoliyati bosqichlari 6 bosqichdan iborat bo'lib demak birinchi bosqichimiz vazifa hisoblanadi o'qituvchi pedagog tarbiyachi tomonidan bolalarga vazifa beriladi va bolalar tomonidan esa bu vazifaga asosan loyiha ishlab chiqiladi va qurish yasash ishlari amalga oshiriladi demak bu bizning uchinchi bosqichimiz hisoblanadi to'rtinchi bosqichda dizaynlash ishi amalga oshiriladi beshinchi bosqichda ish yakuniga yetgandan so'ng mahsulot Yara, bolalar tomonidan yaratilgan biror e, bir obraz yoki mahsulot sinovdan o'tkaziladi va sinovdan o'tkazilgandan so'ng ayrim kamchiliklar aniqlansa e, ish takomillashtiriladi ya'ni qayta rivojlantiriladi demak bu ushbu bosqichlar tizimli loyihalash yondashuvining asosi hisoblanadi stem faoliyatida bolalar har bir mavzu bo'yicha modellashtirish ishlarini olib borishadi quradi yasaydi keyin uni sinovdan o'tkazadi kutilgan natijaga erishmasa uning sababini aniqlashga harakat qilishadi har bir ki, sinovdan keyin bola o'zining kamchiliklarini to'g'irlab boradi modelni takomillashtirib boradi va bular orqali bolada o'z kuchi o'z kuchiga ishonch hissi shakllanadi erkin fikr faol kommunikatsiya va jamoada birgalikda ishlash qobiliyati shakllanadi stem maktabgacha ta'limga nima uchun kerak aynan stem faoliyatida bolalarda kreativlik estetik madaniyat kommunikatsiya ya'ni jamoaviy aloqa mantiqiy fikrlash qobiliyati ruhiy xotirjamlik va bola hayolo dunyosining ro'yobga chiqarilishiga imkoniyat yaratiladi amaliy ishlash tajribalar tadqiqotlar o'tkazish imkoniyati mavjud bu faoliyatda texnologik innovatsion hayotga tayyorgarlik ishlari amalga oshiriladi demak maktabgacha yoshdagi bolalar bu faoliyat uchun juda ham mos hisoblanishadi bolalar atrofdagi hamma narsa qanday ishlashini bilishni amaliy mashg'ulotlarni ko'proq tajribalar tadqiqotlar o'tkazishni xohlashadi bu davrda bola bilan stem mashg'ulotlarini o'tkazish uchun juda ham ajoyib imkoniyat bo'ladi bolaga imkon berish o'zini hayolot dunyosiga sho'ng'ishiga qo'yib berish dizaynerlik qobiliyatini yuzaga chiqarishga yordam berish lozim ta'limga stem yondashuv bolalarni aynan mana shunday xohishlarini amalga oshirishga yordam beradi aynan maktabgacha yoshdagi bolalar konstruktorlash modellashtirish robototexnika va dasturlash sohasiga juda ham qiziqish bildirishadi aynan biz e, modellashtirish ishini e, demakki biror bir obyektning obrazini yoki namunasini yaratish deb hisoblaymiz maktabgacha ta'limda ilk qadam davlat o'quv dasturi asosida har bir oy yoki hafta mavzusi asosida biror bir maket yaratish ilqadam dasturida belgilangan har bir oy mavzusiga oid maket yaratishda masalan noyabr oyida transport va yo'l harakati qoidalariga bag'ishlangan oylik mavzu asosida kichik ko'k yuk mashinasi o'yini tashkil etish aprel oyi mavzusi yer sayyorasi mavzu asosida bolalar bilan birgalikda yer sayyorasi maketini yaratish ya'ni ıı, stem faoliyatida artning ahamiyati bolalarning nafaqat ijodiy o'sishi balki psixologik muammolarni hal qilish muloqot qilish qobiliyatini oshirish uchun ham bu faoliyatda san'atning o'rni yuksak hisoblanadi san'at stemning kaliti hisoblanadi rang bolalarni ilm fan bilan tanishtirishning ajoyib usuli bolalikda o'rganadigan eng katta narsalardan biri ham bu ranglardir biz bilamizki o'rganish avvalo bolalikda harflar raqamlar shakllar va ranglardan boshlanadi stemda tabiiy fan va artning o'zveyligi va faoliyati qanday bo'ladi demak biz ayrim mashqlarni ko'rsatib o'tdim demak bu yerda misol uchun ranglar kimyosi mashqi asosiy ranglarni bir biriga aralashtirib ikkilamchi ranglar hosil qilish va bolalar bilan ranglarning aralashishi natijasida mo'jizaviy bir boshqa bir rang hosil bo'lishi haqida tajribalar o'tkazish bolalar o'zlari mustaqil ravishda ranglarni aralashtirishni bolalarga o'rgatish ranglarni oddiy aralashtirish yo'li bilan emas balki kimyoviy tajribalar asosida faoliyatni olib borish bolani kimyo fani haqidagi dastlabki ko'nikmalarini shakllantirish demak hayvonlarni ovqatlantiring o'yini tashkil etish makarondan ko'prik yasash faoliyati demak ko'prikning loyihasi tuziladi loyiha bu loyihaning maqsadi ya'ni bu faoliyatdan maqsad ko'prikning real hayotdagi vazifasi bilan tanishtirish mustahkam sifatli ko'prik yasash bo'yicha bolalarda tasavvur hosil qilish demak kerak bo'ladigan materiallarni tanlab olamiz va bunda ı, biz ko'prikni stemda tahlil qiladigan bo'lsak aynan fizikaga oid bilimlar bola massa markazini to'g'ri aniqlay oladi og'irlik kuchi muvozanat kabi tushunchalarga ega bo'ladi va uni amalda qo'llay oladi matematikaga oid bilimlar demak bola turli geometrik shakllar hamda ularning o'lchamlariga e'tibor berib to'g'ri tanlay oladi tanlagan shakllar va chizmalar asosida hisoblarni bemalol bajara oladi e'tiboringiz uchun rahmat